Ushbu film O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitasining 2684-sonli tavsiya xati asosida tayyorlandi. Olamga nur sochgan oy. Ajoyib tush ekan. G'olib ibn Fihr naslidan payg'ambar chiqadimi? Sizni xalqingizdan chiqadi. Keng shoh Shikning yoniga boribdi. U ham xuddi shunday debdi. Shik yana ularning hokimiyatini odamlarga haqiqat va ishonchni olib kelgan payg'ambar yakuniga yetkazadi va o'zi to mahshar kuniga qadar hukmronlik qiladi deb qo'shimcha qilibdi. U qanday kun deb so'rabdi shoh. Bu kunda barcha tiriklar va o'liklar javobga chaqirilishadi. Ularning gunoh va savoblari ajrim qilinadi. Shoh tushumning talqini to'g'rimi deb so'rabdi. Shik esa yer va samoning yaratuvchisi nomi bilan ont ichamanki, aytganlarimning barchasi to'g'ri debdi. Shikning talqini rost chiqdi. U bizga tobora yaqinlashib kelayotgan Abraha haqida gapirgan. U haqida Yamanda ko'p gap so'zlar yuribdi. Ha, Makka hukmdori. Bu hammaga ma'lum va odamlar anchadan beri shu haqda gapirishyapti. Shu sababli ham shoh Nasr ibn Rabiya oilasini Iroqqa jo'natdi va Xiraga joyladi. Ular hozir o'sha yerni boshqarishyapti. Dar haqiqat bu ajab davr va qo'rqinchli xabar. Muhtaram Makka hukmdori, oldingizga hurmat yuzasidan va qarzimni qaytarish uchun keldim. Bu xabar sizni quvontirmasligini, balki qayg'uga solishini bilaman. Biroq aytmasam bo'lmasdi. Zunnafar gapiraver. Men sir saqlashga qodir va kutilmagan tasodiflardan sira qo'rqmaydigan Abdulmuttalibman. Abraha. Abrahaga nima bo'libdi? Makka hukmdori. Ma'zur tutasan. Xorisning otasi. Nima deysan? Mening huzurimda Himyardan kelgan mehmon bor. Navfalning qizi Ruqayyadan yangilik keltirdim. Qiz bilan uchrashdingmi? Ha, Xorisning otasi. Xo'sh, u nima dedi? Uning Varaqa ismli akasi borligini aytgan edim. Ana u Hanafiylar e'tiqodini tutgan yigitni aytyapsanmi? Xo'sh, u nima debdi? Ruqayya Abdullohning yuzidagi nur tufayli unga turmushga chiqmoqchi bo'lgan ekan. Chunki Varaqa singlisiga tez orada bizni qabilamizda payg'ambar dunyoga kelishini, bunga oz vaqt qolganini aytibdi. Aynan shu sabab ham u Abdullohni xotini bo'lishga intilgan ekan. Ammo Abdulloh Aminaga uylangach, yuzidagi nur yo'qolibdi. Shuning uchun ham Ruqayya uni taklifini rad etibdi. Bu haqda hech kimga gapira ko'rma. Abdulloh karvon bilan birga Shomga ketdi. Hammasi o'sha qiz aytgandek bo'ladi. Tez orada Aminani ko'zi yorisa kerak. Hoshimiylar va Zuhriylar orasidan doyalarni chaqir. Parvardigor Aminaning azoblarini yengil qilsin va kuch-quvvat ato etsin. Yordamchi ayollarni chaqir. Baraka ham borsin. Baraka hali juda ham yoshki, qanday yordam beradi? Amina Barakani yaxshi ko'radi. Mayli, og'ir paytlarida yonlarda bo'lsin. Baraka,
Eşitiyapsan mı Baraka? Abdulloh ve Amina'nın uyda yaşaşını istiysen mi? Ha, can derdim. Hazırak ularınikiga boraman. Baraka. Seni Abdulloh'ga sovg'a qilaman. Ularnikida qolaver. Endi mehmonimning yoniga boray. Abraha bunu cazasız kaldırışıya gözüm yetmeyipti. Kızık onu maklar ki ne? Nahot ki Mekke'ye hücum kılsa. Mekke hukumdori, sizni qo'rqitmoqchi emasman-u, ammo siz va shahringiz aholisidan xavotirdamiz. Bilasiz, bu sajdagohni biz ham qadrlaymiz. Nima demoqchisan? Ochiqroq aytaver. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, Abraha sizning yerlaringizga hujum qilmoqchi. Nimalar deyapsan? Eshitganlaringizning barchasi chin, Mekke hukumdori. Biz unga nima yomonlik qilibmiz? Gap shundaki, Abraha al-Qulays nomli bag'oyat chiroyli va muhtasham ibodatxona qurdirdi. U endi arablar o'zining ibodatxonasini ziyorat qilishlarini xohlayapti. Shunda Sano shahri eng yirik savdo-sotiq joyiga aylanadi. Buni Abrahaga qanchalik daromad kelishini tasavvur qilyapsizmi? Odamlarni Sanoga ziyoratga kelishga qanday majburlamoqchi ekan? Axir odamlar buni hech kimning zo'rlovisiz. O'z ixtiyorlari bilan qilishlari kerak-ku axir. O'zim ham ilgari shunday deb o'ylagandim, ammo aslida bunday bo'lib chiqmadi. Xo'sh, qanday bo'lib chiqdi? U Ka'bani yo'qotmoqchi. Nima? Xudo haqqi. Agar shunday qilishga urinsa, u bilan jang qilaman. Qo'shin to'plab Makka tomon yo'lga tushish uchun qancha vaqt kerak? Taxminan 12 kun. Yamandan Makkagacha qancha vaqt yurishga to'g'ri keladi? Bir oycha, sal ko'proq yoki sal kamroq. Arablardan kim bizga qarshi chiqib xalaqit berishi mumkin? Hech kim sizga qarshi chiqolmaydi, olam panoh. Ammo biz ular ulug'laydigan sajdagohni vayron qilgani ketyapmiz-ku. Olam panoh, siz buni qilasiz. Agar bu ishni uddalay olsak, arablar bizga bo'ysunishadi. O'shanda saltanatimiz chegaralari Vizantiyagacha kengayadi. Biz buni qilishimiz shart. Bu asosiy maqsadimiz. O arablar, ularning sajdagohi va sanamlari toshdan-ku, siz esa ularga sajda qilasiz. Ba'zi sanamlar hatto xurmoli xamirdan tayyorlanadi. Xurmodan xudolarmi? Ha, olam panohim. Badaviyning qorni ochib qolsa, uni yeb ham qo'yaveradi. Ular o'z xudolarini yeyishadimi? Shundan keyin ham o'sha uyga sajda qilish mumkinmi? Olam panoh, ular sajdagohni muqaddas deb bilishadi. Xurmolariga kelsak, bunaqa ishlar sajdagohda sodir bo'lmaydi. Arablar Ka'bani Ibrohim payg'ambar bunyod etgan deb hisoblashadi. Shuning uchun bu uyga qurbonlik keltirishadi. Bu haram maskani. Haram maskani deganing nima? Ka'ba atrofidagi bir farsax masofadagi yer haram maskani hisoblanadi. U yerda jang qilish, urushish, gunoh qilish taqiqlangan. Aytishlaricha, u yerda bir marta erkak va ayol gunoh ish qilishgan va Parvardigor ularni toshga aylantirib qo'ygan ekan. Ularning ismi Isof va Noila bo'lgan.
İbn Mahsud, bu haqda sen nima deysan? Ular hamon shu ikki sanamga sajda qilishayotgan vaqtda Vizantiya nasroniyligi o'tib bo'ldi. Nasroniylik keng tarqalyapti. Shahrimizni savdo-sotiq markaziga aylantirish uchun yagona to'siqni bartaraf qilish, Ka'bani yo'qotish lozim. Arablar va Fors saltanati orasiga chegara o'rnatganimizda Vizantiyaliklar bizga havas qilishadi. Bo'pti. Tezroq safarga tayyorlaning. Nima bo'ldi? Hech nima. Unda nega xafasan? Hamza yaxshimi? Hamza tuzuk. Ammo meni boshqa bir muammo tashvishga solyapti. Nima ekan? Amina. Unga nima bo'libdi? Undan xabar olgani bo'lgandim. Abdulloh yonida emasligidan kuyinib yig'layapti. Uning oldiga borib kelay. Hamza. Assalomu alaykum. Ko'zimning nuri. Talab, qani kela qol. Fatima, Abdullohning uyiga bordingmi? Ha. Aminani tinchlantirib keldim. Unga biron nima kerakmi? Yo'q. Abdulmutallib unga yordamlashishga barakani jo'natibdi. Baraka nima? U nima ham yordam berardi, yoshgina qiz bo'lsa? Barakani doimiy tarzda Abdullohning uyida bo'lishi uchun jo'natishibdi. Kızını korsangiz şunaqangi baxtiyor ki. Tinmay uy tozalaydi, ovqat pishiradi, suv tashiydi. Uylarni saranjomlab, har ishda Aminaga yordam beryapti. Xudo xayrini bersin. Ibn Jaddam, men bahslashmayapman, ammo... Oy, Qurayshiylar! Biz Baytulloh ahlimiz. Shuning uchun ham boshqa arablarda bo'lmagan majburiyatlarimiz bor. Muhtojlarga ko'maklashing. Uysizlarga boshpana bering. Va'dalaringizni bajaring va mehmonlarni siylang. Men Qurayshiylar va Kinonlar orasida keng tarqalgan tilanchilikni va bevafolikni qoralayman. Shuningdek, Ka'bani yalang'och holda tavaf qiluvchilarni ham qoralayman. Ha, Makka hukmdori Abdulmutallib. Bu an'anani hech kim qoralamaydi-ku. Ya'ni men Abdulmutallib Ibn Hoshim uni qoralayman. Qurayshiylar, qizlaringizni tiriklayin ko'mmanglar. Parvardigor haqqi ont ichamanki, men qizlarimni o'g'illarimdan a'lo ko'raman. Axir ular ulg'ayib, sizga g'amxo'rlik qilishadi va naslingizni dunyoga keltirishadi. Qanday qilib o'z bolangizni tiriklayin ko'mishingiz mumkin. Tug'ishganlaringiz bilan aslo turmush qurmanglar. Men bunga minbat yo'l qo'ymayman. Men bunga qarshi turib, qo'limdan kelganicha kurashaman. Aslo yo'l qo'ymayman. Quraysh ahli! Quraysh ahli! Quraysh ahli! Makka hukmdori!
sizlarga xunuk xabar olib keldim. O'g'lingiz Abdulloh Yasribda olamdan o'tdi. Nufoil, Abraha qo'shinini jildiribdi. Xabarim bor. Uning qo'shini katta. U Ka'bani vayron qilish uchun Makkaga kelyapti. Agar bu zolimning Makkaga yetib kelishiga yo'l qo'yilsa, arablar sharmanda bo'lishadi. Jarlik va cho'llarda uning yo'liga pistirmalar qo'yamiz. Bu borada fikring bormi? Ilojini topgan joylarda ularga hujum qilib, orqasiga qaytarib yuboramiz. Bu bilan to'xtashmaydi deb o'ylayman. U yana nimani rejalashtiryapti? Xo'sh, arablar Ka'ba vayron qilinishiga yo'l qo'ymasliklari lozim deb o'ylayman. Abrahani to'xtatish oson bo'lmaydi. U nima qilishi mumkin? Ka'baga sajda qiluvchi Qurayshiylar va ularning tarafdorlari jang qilib, Yaratganning uyi vayron etilishiga yo'l qo'yishmaydi. Buni aniq bilaman. Bunga ishonching komilmi? Shunday deb o'ylayman. Ularning qanday jang qilishlari mumkinligini yaxshi bilaman. Arablardan kim Abrahaga qo'shilishi mumkin? Kim? Najronlik Xoris ibn Ka'baga o'xshagan nasl-nasabi yo'q. Talonchilik maqsadida jang qiladigan juldirvoqlarmi? Do'sting, adolat pesha Abdulmutalibga bu haqda xabar berdingmi? U Abraha Makkaga qarab kelayotganini biladi xolos. O'limingdan qayg'uda qoldik, Abdulloh. Yuragimiz pora-pora bo'lyapti. O'g'lim, Aminani yolg'izlatib qo'yma. Unga yordam ber. Qayg'u yurakni yeydi. Tag'in farzandiga shikast yetmasin. Yoniga ayollarni yubor. Uni yolg'iz qoldirishmasin. Bunday bo'lishini o'ylamagandim, ota. Siriyam o'ylamagandim. Xudo sabr bersin. Rahmat, birodar. Keling yonimizga, o'tiring. Birodaram. Juda ham katta yomon xabar keltirdim. Abdullohning o'limidan ham yomonroq xabar bormikan? Amaki, gapiravering. Tinchlikmi o'zi? Xabashlar, Abdulmuttalib. Xabashlar? Ularga nima bo'libdi? Ularning ulkan qo'shini Abraha boshchiligida biz tomonga kelishyapti. Ular Ka'bani vayron qilishmoqchi. Kimyariylar elchisi esa mana bu xatni yetkazdi. Makka hukmdori Abdulmutalib ibn Hoshimga Zunaffar al-Himyariydan
Abraha siz tomonga ulkan qo'shin va fillar bilan ketyapti. U Ka'bani vayron qilmoqchi. Ey Xudoyim, o'z maskaningni o'zing himoya qil. Himyariylar, Abraha va uning qo'shini Ka'bani vayron qilish uchun Makka'ga yurish boshlabdi. Biz juda ham kamchilikmiz, ularni to'xtata olmaymiz. Lekin odamlar Abraha Ka'bani vayron qilish uchun Makka'ga borganida hech kim to'siq bo'lmagan deyishlariga bahona qoldirmasligimiz kerak. Nimani taklif qilasan, Zunnafar? Qo'shinning boshdagilarga hujum qilib, sahroga ketish kerak. Keyin boshqa tarafdan hujumni davom ettiramiz. To qahtoniylar va mudan urug'ining yeriga yetkunimizcha hujum qilamiz. U yerda boshqa arablarga qo'shilib olamiz. Shu tariqa Makka'ga yetmasidan uni mag'lub qilamiz. Birortangiz uni o'q yoy yoki qilich bilan o'ldirsangiz, qo'shini taslim bo'ladi va muqaddas sajdagoh qutqariladi. Ibn Mahsud u kim ekan? Bu yerda kim bizni qudratli qo'shinimizga hujum qildi? Bilmayman. Olam panoh. Ehtimol himyariylardir. Ular Makka'ga boradigan yo'limizni to'sish uchun bizga hujum qilishdi. Safsata! Hech kim menga xalaqit bera olmaydi. Arablarning sajdagohini yo'q qilaman. Quloq sol, Asvat. Men jangchiman. Ularni yakson qilishimiz kerak. Ularni g'alaba qozonishiga ishontir, so'ng barchasini qirib tashla va asirga ol. Sardorni huzurimga olib kel. Tiriklayin. Tezroq. Tiriklayin olib kel. Xo'p bo'ladi, olam panoh. Xush kelibsiz, Qurayshiylar peshvolari. Sizni yig'ishimdan maqsad men eshitgan xabarni bilasizmi deb so'ramoqchiman. Ha, hukmdor. Bu katta fojia. Bu haqda nima deb o'ylaysiz? Abrahani ulkan qo'shini bor. Ularga qarshi jang qila olmaymiz. Nahotki Makka'ni zabt etishlariga, Ka'bani tahqirlashlariga, shahrimizni talashlariga, bolalarimiz va ayollarimizni asirga olib, erkaklarni o'ldirishlariga yo'l qo'ysak, Xudo nomi bilan ont ichamanki, bunday qila olmaymiz. Asad ibn Hoshim haq. Oxirgi qonimiz qolgunicha Makka uchun jang qilamiz. Makka hukmdori, axir Ka'ba faqatgina bizning sajdagohimiz emas-ku. Ammo sajdagoh yonida biz yashaymiz. Endi Xorib Abdulvolid gapini aytsin. Qulog'imiz sizda. Boshqa qabilalarga odam jo'natib, qo'shin yig'ishni taklif qilaman. Keyin birlashamiz va Abrahamning qo'shiniga qarshi kurashamiz. Yaxshi maslahat, Mug'ira. Ammo Abraha yaqinlashib qoldi. Hech kim yordamga kelishga ulgura olmaydi. Abdulmuttolib, gapiring. Menimcha Qurayshiylar va ularning tarafdorlari odamlarni to'plab Abrahaga qarshi kurashishlari lozim. Abdulmuttolib, nima qilishni aytsang biz bajaramiz. Quraysh ahli, boshimizga katta falokat tushdi. Ammo bizga hech kim yordam bera olmaydi. Hammangizga ma'lum, Abrahaning qo'shini juda katta. Unga biz bas kela olmaymiz. Parvardigordan Ka'bani o'z panohiga olishini so'rab qolishdan boshqa ilojimiz yo'q. Yo'q. Hammamiz jangda o'lsak ham kurashish kerak. Ka'ba atrofida iltijo qilib, Xudoyimdan xuddi boshqa yovuzlarni yo'q qilganiday, Abrahani ham yo'q qilishini so'ranglar. Ey Xudoyim. Ey Xudoyim. Ka'bani panohingga ol. Panohingga ol. Ey yaratgan egam. Zunafar Himyari.
Abraha qo'shiniga hujum qilibdimi? Nima uchun shoh Abrahanning qo'shiniga hujum qilding? Chunki sen arablar sajda qiladigan muqaddas uyga hujum qilmoqchisan. Bu yaratganning uyi, hech kim uni buza olmaydi. Seni nima qilishimni bilasanmi? Bilmayman shahanshoh. O'ldirsang, unda odam bo'laman. O'ldirmasang, foyda beraman. Ming la'nat senga. Hali menga tahdid qilyapsanmi? Unga kishan taqing. Va birga olib yuringlar. Toki o'sha sajdagohni vayron qilganimni o'z ko'zi bilan ko'rsin. Yer bilan yakson qilaman. Men tahdid qilmayapman. Balki ogohlantiryapman. O'sha uyga qo'l ko'tarmoqchi bo'lganlarning birontasi ham jazodan qutulib qolmagan. Uni olib ketib, aytganimdek qilinglar. Erkaklar, odamlar, qayoqqa qochyapsizlar? Abrahaning qo'shinidan qochyapmiz. Ey xudo, bu qanday balo? Oh, Makka hukmdori! Oh, hukmdorim! To'xta, qilichingni tushir. Bo'lmasa joningni olaman. Bitta shart bilan. Qanday? Shoh asirlarni o'ldirmasligi va'da bersin. Buni shoh hal qiladi. Mayli, mayli. Unda bizning ham shartimiz bor. Sizlar qo'shinimizga qo'shilasiz. Sen esa Nufoyil, bizni Makkaga boshlab borasan. Nima deysan? Xo'sh? Quraysh ahli, kulfatda qoldik. Abrahaning katta qo'shini Makkaning yaqiniga keldi. Ularga hujum qilgan himyariylar qirib tashlandi. Mudon qabilasining odamlari ham mag'lubiyatga uchradi. Qurayshiylar, Ginonalar va Xuzoiylar bor kuchini yig'sa ham bir necha mingdan oshmaymiz. Xo'sh, sizlar nima deysizlar? Gapiring. Boshqa qabila sardorlari nima deyishdi? Unga hech kim bas kela olmaydi deyishyapti axir. Demak, Abrahaga qarshi o'zimiz jang qilarkanmizda. Ha, o'zimiz. Abdulmutallib, sen o'z fikringni ayt. Makkaliklar senga itoat etishadi. Varaqa, axir san bilimli odamsan, xo'sh, nima deysan? O hukmdorim, Qurayshiylar Abraha bilan jang qilishni xohlasa qilaverishsin. Lekin u biz bilan jang qilgani kelmagan. Uni maqsadi boshqa. Ka'bani yakson qilmoqchi. U arablar Sano shahridagi Yovuz Zunnavays qatl etgan najronlik mazlum sharafiga tiklangan Al-Quvays ibodatxonasini ziyorat qilishlarini xohlayapti. Buni xohlayotganiga sira ham shubha yo'q. Ammo yamanliklar bu yaratganning uyi ekanligi, unga qarshi yovuz ishlar qilib bo'lmasligi haqida ogohlantirishgan. Bu ishlarni qilganlarni esa Xudo jazolaydi. To'g'ri, shunday deyishgan. Ammo Abraha nasroniy. Uning yonida esa najronlik nasroniylardan bo'lgan Asvat ibn Maqsud bor. Agar Abraha bizning yerimizni bosib olsa, uning saltanati Adandan tortib Shomgacha kengayadi. Bu yo'lda esa faqat Makka va Ka'ba turibdi. Varaqa, bularning barini qayerdan bilasan?
Qurayshiylar. Sizlar savdogarsizlar. Turli mamlakatlarga safar qilasiz. Shohlarning odatlarini bilasiz. Abraha Hijoz qabilasini bo'ysindirishni xohlayapti. Ammo ularning sajdagohini yo'qotmasa buni qanday qiladi? Baraka, to'g'ri aytyapsan. Abraha katta ishni mo'ljallagan. U bizning yerlarimiz forslarga to'siq bo'lishini xohlayapti. Shunda Vizantiya Hind dengizigacha yetib boradi. Arablar yerlari ularning karvonlari o'tadigan yo'lga aylanadi. Arablar o'zlari Vizantiyaliklarga qul bo'lishadi. Shu maqsadda ular Ka'bani vayron qilib, arablarni nasroniylikka o'tkazishmoqchi. Sizlar nima deysiz? Jangga kiramizmi yoki murosa qilamizmi? Makka'dan ketamizmi? Ularni qanday to'xtatamiz? Unda umrimizning oxirigacha bosh ko'tara olmay yashaymiz-ku axir. Ammo biz ayyorlik yo'lini tutamiz. Bunda Xudoim bizga madad beradi. Makka hukmdori, sen bizni yetakchimizsan. Senga ishonamiz. Barcha arablar seni hurmat qilishadi. Abraha ham buni biladi. Makkaga yetganida shuni hisobga oladi. Bunga ishonchimiz komil. O Quraysh ahli, Abraha Ka'bani vayron qilishiga Parvardigor yo'l qo'ymaydi deb umid qilaman. Qurayshiylar, Ka'baning atrofida aylanib, Xudoyimdan madad so'ranglar. Men esa sizlarni Abrahaning yovuzligidan himoyalashga urinib ko'raman. O Xudoyim, o'z uyingni himoya qil. Yaratganim, Makkani panohingga ol. O Tangri Qubal, bizni himoya qil. Faqat Xudodan madad so'ranglar. Zunafar va Nufoilni huzurimga keltiring. Xo'p bo'ladi. Xunata. Labbay. Makkagacha qancha yo'l qoldi? Bir necha kundan keyin Uqozga yetamiz, keyin Lahlaga. U Makkani yonida. Kishanlarni yeching. Mendan nima istaysan? Menga qara Zunafar. Doimo meni o'sha sajdagoh va Qurayshlar bilan qo'rqitasizlar. Ular haqida so'zla ber. Qurayshlar bosqinchi emas, balki savdogarlardir. Hatto o'z yerlarida ham qilich yalang'ochlashmaydi. Jinoyatchi va bosqinchilardan boshqa hech kimni o'ldirishmaydi. U joy qadim tarixga ega. Qurayshlarni barcha arablar hurmat qilishadi. Chunki ular Ka'baning qo'riqchilari hisoblanishadi. Ular odamlarga dushmanlik qilishmaydi. Ular bilan hech kimning dushmanligi yo'q. Qurayshiyni asirga olish katta gunoh hisoblanadi. Muqaddas uyning qo'riqchilari bo'lgani uchun arablar ularni hurmat qilishadi. Rostdan ham arablar Ka'baga hujum qilmoqchi bo'lgan har qanday odam yo'q qilinadi deb hisoblashadimi? Ha, Shahanshoh. Amr ibn Lohiy bilan shunday bo'lgandi. U Shomdan salamlarni olib kelib, ularni Ka'ba atrofiga terib qo'ygan. Ka'baning ichiga esa Xubalning salamini qo'ygan. Odamlar uni Ibrohim alayhissalomning diniga xiyonat qilgan uchun qoralashgan. Shundan so'ng Jurhum qabilasi Makka'dan haydalib, butun Hijozga tarqalib ketgan. Arablar muqaddas sajdagohni vayron qilishga uringan Sa'd Abu Qorab haqida ham gapirishadi. Ammo Parvardigor uni ajoyib tarzda to'xtatgan ekan.
Qani Zunaffar, menga shu haqda gapirib berchi. Arablarning aytishlaricha Abu Qorab sanamlarga sig'inadigan shoh bo'lgan ekan. U Hijozni bosib olmoqchi bo'libdi. Katta qo'shin to'plab yo'lga tushibdi. U Xuzayliylarning yeridan o'tganida ular Shahanshoh, biz qashshoq qabilamiz. Ammo sizga oltin va qimmatbaho toshlar ko'p joyni aytamiz. Siz Ka'baga borib uni vayron qiling deyishibdi. Shoh shunday qilishni mo'ljallab Ka'baga otlanibdi. Ammo yo'lda unga ikkita donishmand qariya uchrabdi. Ular Shahanshoh, sendan avval Ka'bani vayron qilmoqchi bo'lganlarning barchasi qo'shini bilan birga qirib tashlangan deyishibdi va Ka'bani vayron qilmoqchi bo'lganlarning taqdiri haqida so'zlab berishibdi. Yer yuzida Parvardigorimiz o'zining uyi deb atagan boshqa sajdagoh yo'q deyishdi donishmandlar. Agar yo'lingdan qaytmasang, o'zing ham odamlaring ham halok bo'ladi. Abu Qorab oqsoqollardan menga qanday maslahat berasizlar? U yerda o'zimni qanday tutishim kerak deb so'rabdi. Ular o'zingni boshqa odamlardek tut. Ka'ba atrofida aylan va unga sajda qil. Itoatkor bo'l, boshingni eg. Bu zaminda ekanligingda takabburlik qilma deyishdi. U nega bo'lmasa o'zingiz shunday qilmaysizlar debdi. Axir u bobomiz Ibrohim alayhissalomning sajdagohi. Ammo uning aholisi bizni haydab yuborishdi. Sajdagoh atrofiga o'zlari qurbonlik keltiradigan sanamlarni o'rnatishdi. Abu Qorab ularning haqligini tushunib, ularga ishonib, Xuzayliylarning sardorlarini shafqatsiz qatl etibdi. Keyin Makkani ziyorat qilibdi. Ka'ba atrofida aylanibdi va jonivorlarni qurbonlikka atabdi. Keyin 6 kun davomida aholini mehmon qilibdi. So'ng Ka'ba yo'liga qimmatbaho gilam to'shabdi. U birinchi bo'lib shunday ishni qilibdi. Jurhum qabilasining odamlariga gilamning tozaligiga qarab turishni, qon va makruh narsalarni tekizmaslikni buyuribdi. U Ka'ba eshigiga qulf o'rnatib, odamlarga sajdagohni ulug'lashni buyuribdi. Ko'pgina shoirlar u haqida ashorlar to'qishibdi. Ulardan birida odamlar Makkada katta kichik gunohlar sodir etmang. Uning tozaligini saqlang. Nafs balosiga berilmanglar deyiladi. Men Ka'bani yakson qilaman. O'g'lim, meni qazo vaqtim yaqinlashdi. Ibn Haybonga nima bo'ldi? U Shom davlatidan kelgan. Biz uni hurmat qilamiz. U orqali yomg'ir so'raymiz va doim olamiz. Yo xudo farzandlari. Qurays, Nodir va Qaynuq naslining farzandlari. Shomdan kelganimdan beri meni kim deb o'ylaysizlar? Avliyo deymiz. Siz orqali Tangridan yomg'ir so'raymiz va uni olamiz. Yo xudo farzandlari, men sizlarni avval ham, endi ham hech ham aldamayman. Nima uchun boy va farovon Shomdan kelib Yasribdagi quruq sahroda yashayotganimning sababini hech o'ylab ko'rganmisizlar? Buni o'zingiz yaxshiroq bilasiz. Unda gapimni eshitinglar va eslab qolinglar. Bu yoqqa keladigan payg'ambarni kutayotgan edim. Uning kelish muddati yaqinlashyapti. Yasrib uning boshpanasi bo'ladi. U kelganida uning izdoshi bo'lmoqchi edim. Ammo endi ulgurmayman. Ammo sizlar albatta unga ergashishingiz kerak. Tushundingizmi? Ha, hammamiz tushundik. Hammangiz gaplarimni eshitdingizmi?
جان تسلیم قلده ابن خیبان نین وسیعتنه اونت منگلر آلم پناه گبر اسود آلم پناه مکه حقیده گی گبلر سیزنی چوچتیب قویمده مه؟ بلرنین بر ارتک خلاص مکهلیکلر اوزلرنی شاهلردن حمایلش چون توقیب چکرشکن مکه باریوغی سنملر توپلنگن جای خلاص منگی قره تنتک اسود لبی آلم پناه منی بوتون صخرانی باسیب اوتیب Yamandan keladi-yu, cho'pchaklardan qo'rqib orqasiga qaytib ketadi deb o'ylayapsanmi? Ka'bani yo'q qilaman va Al-Qulaysni arablar ziyoratgohiga aylantiraman. Ularning butun savdo sotig'i mening yerlarimda bo'ladi. Muqaddas narsalari qolmaganidan so'ng ularni nasroniylikka o'tkazaman. Ular Vizantiyani forslardan توسب ترشده جبم نوقتیم اسوات چندم آلم پناه ایلگر خم آدم لرم بلن برگه مکه گی کلیاتکن زیارتچیلرگه حجوم قلب اولرنه تونگم من اسیرگه آلگم من این کتا آرزویم عربلرنه نصرانیگه ایلنترشتر Ka'bani vayron qilganimdan so'ng arablar bizni va cherkovimizni hurmat qila boshlashadi. Asvat bilasan, odamlarni birlashtiruvchi eng yaxshi vosita e'tiqoddir. Bizning dinimizga o'tgach, ular bizga itoat etishadi. Yamandagi barcha yahudiylarni va zunnavasni haydaymiz. Shu tariqa forslarning tarafdorlarini yo'qotamiz. Arablarning hukmdorligini yo'qotsak, ularning o'zi bizga itoat qilishadi. Men mag'lub bo'lish uchun shuncha qo'shin bilan kelganim yo'q. Men nasroniylik uchun buyuk ishlar qilyapman. Va nimaiki bo'lmasin, bunga erishaman. Abraha va uning xalqi arablar ustidan hukmdorlik qilishadi. Albatta. Abraha aqlli va donishmand. Arablarga jang qilish emas, balki sajdagohlarini yakson qilish uchun kelganimizni aytamiz. Ular baribir meni qo'shinimga bas kelolmasliklarini tushunishadi va buni tan olishadi. Aychi, makkaliklarning hukmdori kim? Abdul Muttalib ismli odam. Hamma unga bo'ysunadi. U huzurimga kelsin. Xo'p bo'ladi olam panoh. Film Sevimli telekanali dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Dublyajda aktyorlardan Zulxumor Mo'minova, Hojakbar Komilov, Hoshim Arslonov, Mahmud Ismoilov, Sayfulla Ikromov va Sanjar Sodullayev ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Zarif Yo'ldoshev, ovoz rejissyori Jamshid Vosipov. Montaj ustasi Mirjalol Komilov. Muharrirlar Lola Shoimova va Xosiyat Rajabova.